Assalomu alaykum, Fayz Samsung YouTube obunachilar, harmanglar, ne gapsiz? Bugun aksiyalarning bombasini qo'yib tashlaymiz. Toza tovarlar keldi, toza telefon modellar, hammasini videoni oxiridan ko'ringlar, tushuntirib o'taman. Telefonlarning aksessuar, hamma narsa. Manzil birinchi tushuntirib o'ting. Sumni yonboshi, ban tarafdan kelganlaringizda стоянка dan kelasiz. Urganch Dehqon bozor. Kelasiz shudan. Fayz Samsung shuda yana. Keyin aksessuarlarni tushuntirib o'taman. Keyin videoni oxiridan ko'rdinglar. Telefonlarning bahosini ham aytaman, ham bonuslarni ham aytib o'taman. Aksessuarlar yana 10 mingdan kabellarimiz, 15 mingdan kabellarimiz, 20 ming so'mdan dim yomoni. Keyin 80 mingdan kolonka, 100 ming so'm, 130 ming so'm. Именно telefon подставка lar bor uyda o'tirganda, ishda, nada telefon qo'llari sarib ketmaydi, 20 ming so'm. Keyin зарядчик lar 40 ming so'm, 20 ming so'm, 30 ming so'm, har xili bor. Arzon ish qilib kelaverasiz yana. Tovarlar ko'p, Bluetooth har xili bor. 30 mingdan boshlanan to 220 ming so'm har xillari bor. Bunda 80lik dim yomoni keldi. O'ldirib beradi to'g'ri. Dim yomon. Keyin P9 40 ming so'm. Keyin kullerlar 90 mingdan boshlanadi, har xili bor. Ishidan любой kuller anglab bonusini aynan bir dona pechatga. Kelib ikkitaverasiz, xudo xohlasa. Keyin simlar, kabel originallari. iPhone komplekt 70 ming so'm. 67 vattlar bor yana. 33 vattlar bor 60 ming so'mdan. Keyin smartwatch 100 ming so'm, dim yomon. Keyin smartwatch 60 ming so'mlik ham bor. Power banklar har xili keldi yana. 100 mingdan to 200 mingga, 220 mingga aksiyada. Hammasi original xili вообще. Наушник lar 10 ming so'm yana. 10 ming so'mdan 25, 35. Keyin kabel 10 ming. Kallalar 15 mingdan boshlanadi, to 50 mingga dim yomonlari bor. Bunda 40 ming so'mligi keldi zo'ri. Оптом da qizib ketmaydi, ham tez beradi. Keyin aksiya коробка miz yarim bahosidan ikkitasi. Masalan, ichida 20 ming so'mdan qo'ydik-ku, mashina зарядчик 10 mingga ikkitasi. Shudan gap ikkitasi kerak narsalarni qarab. Shishamiz 5 ming so'm to'g'ri keladi uni. Чехол lar 5 ming, 10 ming xaltalab aytgan ko'pmiz yine. Qaranglar. Keyin ishodan masalan yine 40 mingga bir наушник xarid etdingiz, aksiyamiz bo'lib turibdi yine. 40 ming so'mga наушник oldingiz sotib. Keyin sizlarga 3 dona nima beriladi? O'yin. O'yin beriladi, 3 dona попытка. Agar ish o'rta tushirsangiz, mutak ikkitasi ishini. Pullaringizni qaytarib beramiz. Agar yashil tushirsangiz, 50% скидка. 40 ming oldingizmi, 20 ming so'm qaytarib beramiz sizga. Keyin ularga tushmasa agar 3 dona попытка ku, ishodan yine 20, 20, 20 dan masalan 50 ochko olsangiz bo'ldi. Masalan, bunga tushami, bunga tushami, 50 ochko bo'lsa bo'ldi. 50% скидка. Aksiyani zo'ri. Hech yerda yo'q hali. Keyin ichana yuringlar, tushuntirib o'taman sizlarga. Kelaverasiz sen, aksessuarlarimiz ko'p, yine simmidol shishamiz hozir analiz etib ko'rsataman sizlarga. Kabellarimiz dim yomoni keldi yine 120 vatt. Dim yomon. Keyin Mi original sim. Iminlar dim yomoni bor yine. S kabel degan. Вообще удар qilib. Keyin iPhone kabellarimiz keldi toza. Чехол larimiz bor yine zo'rlari. Xohlasangiz yine chizdirib ham beramiz, to'g'ri. Любой rasm, o'zlaringiz rasmingizni aytganglar, чехол ni orqasini chizdirib beramiz, без проблем. Narxi 50 ming so'm bo'ladi, o'chib ketmaydi, zo'r qilib yine. Zo'r qilib вообще. O'zlarini chizib qo'yibmiz yine shu rasmlarni. Keyin головка lar bor iPhone. 150 liki bor, 300 ming so'mligi bor, original 300 ming. Keyin простой telefonlar bor, kelib ikkitaverasiz. Endi man bana o'tib berayin hozir. Telefonlarning bahosini aytib o'taman endi bir chetdan. Boshlayman, analiz etib beraman yana. Laminatimiz 100 ming so'm. Qistirib qo'yibmiz. iPhone 7 Pro Max. Qaranglar, urib ko'rsataman yana. 100 ming so'm yana. Dim yomon. Yana bismillah. Yeshatmadi. Qirchilmaydi ham, yeshatmaydi ham. Kelib o'zlari sinab urib ko'rsangizlar ham bo'ladi. Ishonmasangizlar yana. Top toza. Qirchilmaydi ham, yeshatmaydi ham. Tana pana sinmaydi yana. O'zi sinmaydi qo'yli вообще. 100 ming so'm narxi. Kelib iPhone'larga qo'ydirib ketaverasiz. 13 dan to 17 Pro Max sadon bor. Keyin Samsung S25, S26 Ultra bor. Sinmaydi uni. Keyin глазок lar mana 20 ming so'mdan boshlanadi zo'ri. Keyin 150 ming so'm. Hamma modellar bor, kelaverasiz. Keyin bunda dim yomoni bor blogerlar uchun. 17 Pro, 17 Pro Max bor, mana effekt beradi. Dim yomon 180 ming so'm. Original, chet eldan oldirib qo'yibmiz. Прямой sho'radan. Keyin yana aksessuarlarimiz ko'p. Головка lar yana 60 watt keldi bunda dim yomoni. 60 watt. Hech yerda yo'q hali. Originali bu yine. Tekshirib olaringlar. 250 ming so'm narxi. Dim yomon, originalni originali. 150 mingdan ham bor. Keyin kabellarimiz bor yana, komplekt, наушник lar bor yana. Telefonlar narxini tushuntirib o'taman yana, bonusdan ham tushuntirib o'taman. Qaranglar. A17 yana 2 million 400. 6 128, чехол, зарядчик, shisha. Bluetooth ham qo'shib beraman yaxshi. Kelib olaverasiz. Keyin A16 bor bunda. Buni arzon qo'yibmiz o'zi. 1 million 850, 4 128, bir dona shisha bonus. 3 xil цвет i bor, har xil. Keyin A07 bor, 464. 464, bir dona shisha bonus. 1 million 450 ming so'm. O'zi arzon qo'yibmiz. Shuning uchun bonusi sal kichikroq bo'ladi. Keyin M17 5G protsessor. 6 128, 2 million 400, чёткий narx. Вид ham zo'r buni. Kelib ketaverasiz. 1 yil garantiyasi ham bor yana. Kredit ham chiqarib beramiz. Hamma narsa ish qilib kelaverasiz. Bonuslari bor. Чехол, shisha, зарядчик. Keyin A07 bor bunda. Зарядчик chiqadi ichida. 4 128, 1 million 400 ming, 1 million 700 ming so'm. Чехол qo'shib beramiz, shisha qo'shib beramiz bonusdan. Зарядчик o'zidan chiqadi. Keyin 2,5 million A17 keldi. 5G protsessor. Dim yomon. 6 128, 5G ko'taradi to'g'ri. Sim kartani qo'yinglar, 5G deb chiqarib turadi. Dim yomoni. Bonuslari bor. Чехол, shisha, зарядчик, laminat, hammasi. Keyin bunda yana A56 bor. 4 million 700. Keyin A36 3 million 700. Keyin 26 bor yana. 26 3 million 100, qaytib beramiz. Bonuslar ham bor yana aytganimdek. Shisha, laminat, hamma narsa, чехол. Keyin bunda M50, M55imiz bor. 3 million 660 puli. Bonuslari ko'p yana. Keyin Redmi'lar o'tamiz. Redmi A7 Pro keldi toza. Zo'r qiling. 6000 mAh батарейка. 1,5 million so'm. Чёткий yana. 464. Qora цвет. Bonuslari bor. Bonuslar imni aytib beramiz yana. Любой Redmi olinglar yana. P9 наушник bonus yana. Любой telefon olinglar ichida bonus yana sizlarga. Keyin Redmi Note 15 bor. 2 million 310 ming so'mga qo'yibmiz. Arzon, 6000 mAh. Keyin 6 128 память i. 6 128lik. 2 million 310 ming so'm. Keyin Redmi 13 bor bizada. Zo'r yana. 13 ni o'zi 108 megapiksel, 8 128, 1 million 900 ming so'm. Keyin Note 15 Pro o'zi, Note 15 Pro'ni o'zi 8 256lik 3 million 300. Note 14 bor, 2 million 50 ming so'm. Qaytib ham beramiz, 2 million beramiz, takiz to'g'ri. Keyin Pro Plus, Note 15 Pro Plus 5G 6,5 ming mAh, 200 megapiksel kamera. 8 100 ne 8 256lik 4 million 600 ming so'm. Kredit ham chiqarib beramiz. Bir pasport bilan kelinglar, kredit. To'g'ri ko'rib beramiz kredit. Чёткий qilinglar. S bor keyin Note 14 S bor, dim yomon. 200 megapiksel, 67 watt, 2 million 400. 8 128. Dim yomon. Чёткий telefon. Keyin yana Honor Poco'larga o'tamiz endi. Bu yerdan ham ishni Honor Poco ham Infinix olasan, bonusini yana bir наушник sira. Dim yomon. Bir наушник yana. Eshitib yuraverasiz kiyib. Keyin yine bir dona telefonimiz bor yine aksiyada, arzon qo'yibmiz. 1 million 300, 8 128. Yine Tecno Spark 40S degan. 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 angla, bir dona yana наушник bonus. Чёткий. Keyin Infinix bor, 2300, игровой. 8 dala 3 million 900. Shishasini ham qo'shib beramiz bunga yaxshi. Чехол ni ham qo'shib beramiz. Keyin Poco'lar bor, 6 million 200. Poco X8 Pro Max toza kelgani bu. Keyin 9 dala bor, 5 million 200. Buni hozir xarakteristikasini aytaman sizlarga. 12 256lik, 12, keyin 8 256lik, yana 4 million 800. 7D 256lik, 8 256lik, 2 million 800. Kelishib ham beramiz. Kelsangizlar, YouTube'dan ko'rib keldim denglar, qaytib beraman to'g'ri. Xudo xohlasa. Keyin Poco M8 Pro 5G 4 million 100. PUBG'chilar uchun 8 256lik. Keyin Infinix Hot 50 Pro Plus 256lik память. Dim yomon. Keyin Note 60 Pro toza model. Вообще orange цвет bu. Dim yomon. 5 million 400 puli. Keyin Honor 7 million 250lik yine. Honor 400 Pro 5G bu. 12 512 память. Dim yomon. Keyin yangilik bombasi, hozir aksiyani bombasini aytaman sizlar. iPhone'lar uchun, iPhone'chilar uchun. Ishira ganglar 3 oya bo'lib beramiz. O'zini puli ishira. iPhone o'zini puli turibmi? 3 oya bo'lib beramiz. Ganglar bo'ldi, gaplashamiz. Xudo xohlasa. iPhone'larning bahosini aytib o'taman yana. 4 million 12, iPhone 2, 11lar bor, har xil lekin. Pullari har xil. 4 million 200 har xil. Коробка dokumenti bor yana. XS bor yana. XS Maxmi? XS Max ava. B 64lik 72 ёмкость. Keyin bunda yana qizlar uchun zo'r цвет. Фиолетовый, dim yomon. 4 million 664lik 90 ёмкость. Vakuum emas. Ozgina ishlatilgan paket. Paket narsanglar, qirchiq ham yo'q ekranda. Keyin iPhone 2 bor bunda, oq цвет. Коробка dokument 76 ёмкость 4 million 200. Состояние si zo'r. Yine qirchiqi yo'q hech yerda. Kelib olaverasiz. Agar naqdda desangizlar, kelishib ham beramiz qaytib. Xudo xohlasa. Keyin XR bor, ochilmagan paket. Kim paket telefon ochilmagan izlab yurgan bo'lsa yine. 100 ёмкость 128 4 million 500 ming so'm. XR. Kelib o'zlaringiz ochib akkitaverasiz. 3 oya bo'lib berara o'zini bahosidan. Kelsangizlar bo'ldi, gaplashamiz. Xudo xohlasa. Keyin fleshkalarimiz, оптом chilar ham tarqatamiz yine. Оптом kime fleshka kerak bo'lsa, arzon qo'yib berdik. Прямой chet eldan keldik. 16lik mikro 60 ming so'm, hech yerda yo'q. Keyin 32lik 70 ming so'm, 10 ming so'm farq yine. Двойной память beradi yine. Keyin yana 10 ming so'm qo'shsangiz, 64lik 80 ming so'm. Keyin 20 ming so'm qo'shsangiz, 128likni olasiz. Mikro fleshka. Keyin kompyuter fleshka izlab yurganlar. 16lik 70 ming so'm, 32lik 80 ming so'm, 64lik 90 ming so'm, 128lik 110 ming so'm. Hech yerda yo'q uning baho. Оптом chilar ham butun O'zbekiston bo'ylab доставка ham aytib beramiz to'g'ri. Telefonmi, fleshkami, aksessuarmi, доставка miz мут. Любой aytaveringlar telefon urib. Ekranda nomer qoldiramiz. Доставка sizda bo'ldi. Fleshkalar 1000 donasi bor. 1000 dona. Успеть etinglar, оптом chilar, agar ko'rib turgan bo'lsangizlar. Заказ etsangizlar bo'ladi. Kelishib beramiz. Чётко baho turibdi o'zi. Hech yerda yo'q. Оптом dan ham yo'q bunday baho. Ko'rsangizlar. Keyin kredit. Kreditimiz 18 yoshdan boshlanadi. 18 yosh pasport bilan kelinglar. 18 yoshdan chiqarib beramiz kredit. Любой telefon ichida. Samsung, Redmi, Honor, Infinix ko'rib beramiz. Без проблем. Muammosi yo'q. Kelsangizlar bo'ldi. Bonus bor, hamma narsa bor. Оптом narxi aksessuarlar, bonus ham bor yana telefon olsangizlar. Yana nima kerak? Kredit bor. Kelaverasizlar ko'rib. Kelsangizlar bo'ldi. Fay Samsung'a. Xudo xohlasa. Manzilni tushuntirib o'tdim. Videoni boshida, agar videoni ishoradan kim oxiridan ko'rgan bo'lsa, bir именно olovchami, именно stiker tashlab qo'yinglar. Shunda men ko'raman, tekshiraman, xursand bo'laman. Ish qilib man kutaman, o'zim kutib olaman, ganglatingiz. Telefon kitinglar bonuslar bilan. Aksessuarlar оптом dan. Hamma xayr, omad ishlari. Sog' bo'linglar.